kuchliroq bo'ladi. Ko'p narsa yemaydi. Bir xil otellarga borsa topolmaysiz. Bolalar yeydigan narsani, lekin bu yerda bular yeydigan narsalar ham bor. Akin qani o'tiribdi o'sha yerda? Ha? Yana qaysindan deyaptilar? Qaysindan? Yashilidan. Ot. Bo'ladi, bolam bo'ldi. Ko'p yeb yuborasan, xo'p bo'lsa, rahmat. Ke, bu yoqqa ke. Mana Kyoto bor ekan bu yerda ham ke. Mana bolalar bilan axira o'tirib oldik. Kamro. Mana zavtrakim. Bugun mana bitta dekoratsiyalar qurishyapti. Bu yerda bizani bir ro'yimiz bor ekan bugun. To'y bo'lar ekan, mana zaks bo'ladi, nima bo'ladi, bo'ladi. Shunaqa bo'ladi. Opa, joyim mana. Nima bor? Marmelad bor ekan. Bu marmelad savodi. Bu nima deydi? O'zini oziq ovqatlarini g'amlab yuradigan bolam deb. Ke bolam, bu yoqqa uyim joyim deydigan bola. Ana bo'lmasam, ahvol. Mana. Kamron deb yozdi. Va bir oxirini mana. Yo, yaxshi yozdi, yo'qmas. Kaptimi jonim. Thank you. Ana, mana shunaqa yotgilikka kelibdi ekan endi bolalarimiz. Bu yerda mazza qilib bolalar yurishibdi. Asal bolachalar bor ekan kichkina. Qum qo'ysa, yemaydi. Kim yedi buni? Hech kim yemadi bolam, sizdan boshqa. Mana. Qo'lingni ushlama, qo'lingni ushlama. Hammasini qum qo'y. Aql. Qo'lingni ushlama, qum. Xayrli kun, yana bir bor hammaga. Ko'pchilik so'rabdi, qaysi tur birmasi orqali keldinglar deb so'rashibdi Atlantisga. Men belgilab qo'yaman, atmetka qilib qo'yaman va bemalol kirib barcha ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta sizlarga ham chegirmalar qilib berishadi. Chegirmalari mavjud. Profilga kirib barcha ma'lumotlarni so'rab olinglar. Rahmat. Qara. Yo'qsa issiq joyda ham qarg'ib bo'lishmaydi, ko'rishim to'g'risi. Qarg'aman deb, tema jim qo'ydim.
hamma telefonni bitta man telefonda emasman. Albatta hazil. Chunki hamma telefonda rostdan ham hozirgi zamonda to'g'ri. Va hozir mana ko'pchilikda ko'rayman, kuzatyapman. Hammada telefon qo'lida. Yo'q emas-da. Qatta. Qatta ekan bu. Bu ingliz tilini tushunadi-da, biz tushunmaymiz, shunisi yomon. Shuncha ingliz tilini o'rganib qo'yishim kerak ekan. Mana bo'lmasa, yuraveramiz. Qatta nima borligini bilmayman. Men Ketima dasa. Mana manda tebla. Imron. Imron. Charchadingmi? Yo'q. Charchamadingmi? U jonim. Charchadingmi bolam, yo'qmi? Molodets. Imron suv emasmi? Yo'q, sen cho'milmaysan. Cho'mil. Anaqa cho'ng'ir u. Oyim yo'qdi. O'zi zo'rg'a buyog'i o'tmasdanmi? Imron. Imron. Shoqa bola. Imron, axir o'tirdingmi suvga?
Yaxshi ham YouTube bor. Fontan boshlandi. Bu yerda esa hindlar to'yi bo'ldi. Hindistonliklar to'y qilishyapti bu yerda. Qolgan hamma hozir ujunga tayyorgarlik ko'ryapti. Ya'ni bizda ham keldik. Aylanib ketmoqchimiz. Nada siz? Kamroq qanani kamroq. Ana. Assalomu alaykum azizlar. Bugun mana bizani aylantirishga mana bu inson olib chiqdilar. Sizga katta rahmat. Balim Trev. Albatta, bu insonlar bizani bu yoqda aylantirishyapti. Keyin bir xudo xohlasa Yulduz Turdiyeva bilan gaplashgan edik. Albatta, sizlar bilan bog'lanamiz. Va juda ham xursand bo'ldik tanishganimizdan. Sog' bo'ling. Juda ham xursandmiz. Rahmat. Keldik bolalar uchun. Biz Fantanga bu yerga kelganmiz. Nima bolalar uchun keldik? Bu akvariumdan bizani gostinitsamizda ham bor, lekin bundan sal kichikroq, lekin почти baravariga ham o'xshaydi. Xuddi shunaqa baliqlar ham shunaqa. Biz boya ko'rdik endi. Hozir yana mayli bolalar uchun biz Fantanga keldik. Bu Dubai Malga. Va Fantan tomon yo'l oldik. Hamma yaxshi kayfiyat, hamroq bo'lsa. Boya biz Xulkar opa bilan gaplashuvdik. Mana ko'rishamiz. Mana ko'rishib qoldik. Mana bor. Anu nima deydi anu? Yaxshi xohlasa, dildan xohlasa bab ko'rishar ekan. Mana ko'rishdik. Ayollar ko'rishadigan joyda. Aynan. Shoppingda. Oy, Lalichka bo. Asal. Yoqdimi? Mana chiroyli ekan-a Dubay a. Akin qani akin? Mana akin kolyaskaga o'tiribdi. Vot, keldik. Bolalar hozir Fantan ko'rdi. Fantan yoqdimi, yoqmadimi senga Fantan? Marojniy mumkin emas, bolajonim. Boshqa narsa olib beraman, xo'p? Ketdik. Marojniy mumkin emas. Marojniy mumkin emas, tomog'ing og'rib qoladi, ke. Boshqa narsa olib Adelaget. Adelaget. Sonra böyle tele o biramız. Oğe, Adela da zor ile. Ya, hozi o'lcha berishyapti, bot. Otiga o'yman. Ha, meniki zo'r chiqdimi? Senga yoqdimi? Kamil. Menga yoqdi. Mana menda marojniy, menda ham. Aha, zo'r ekan. Senda to'g'ri u bilan shikoyatga bilyapsan. Nimali, nimali saniki? Saniki nimali? Imron, saniki nimali? Imron. To'g'ri u bilan shikoyat. Yana? Ha, qo'rqma. Yo'q, azlashdi. Ey, gitara.
Voy, voy. O'tir bolam. Abu qarangi, men bilan ototganmi? Abu. Ota mana. Qariyada siz. Anaqa qarab kelsa, bu otot. Men menga kichkina qistim aytdim. Ana bu anaqa otot, qara. Su zo'r, ha? Masha zo'r, iloqqina. Mazza. Qari qorin bilan tushmaymadi. Qari. Til bo'lar ekan. Menga ko'p qara, qara, bi bu qara. Kesach tishading bunga. Oke, qo'rqita shuncha suvga tushildi, bolajon. 1 2 3 4 Oldingi bog'ga. Yaxlaymi yana? Yo'q, asratmi. Xabar. Oy, kishi bu kishi. Давай, болле! Вуаля, вуаля! Вот, стреляй! Men bolam charchamadingmi? Molodets. Papa. Hadi. Ketdi ki boshinga. Kiyoq bola. Qoray ketsam bo'lib. Bo'pti yu. Shu qo'ydingmi? Ha? Qani ketdi yu. Uyda qolmaydi. Etti u bi uyib bermaydi. Etti mu? Bu bizani gashinsam zani tashqarisi. Juda ham chiroyli ko'rinish. Yo'q, ham dengiz. Bu yoq ham dengiz, to'rtta tarafi dengiz xullas. Hamma xonadan, mana xonamdan dengiz ko'rinsin degan joyi yo'q. Mana xonasidan dengiz ko'rinib turadi. 1 safariga yo'l olamiz farzandlarim bilan birga, xo'jayinim bilan birga. Qani ketdik, Kamron? Yur. Ketdik. Ha, Dubayga kelib safariga bormasa hisob emas. Borish kerak. To'g'riligi bolalar bilan ozgina qiynalamiz. Tez-tez yur bolam. Bolalar bilan ozgina qiynalamiz, chunki kichkinaligida o'zi kelmaganmiz. Sal katta bo'lishgandan keyin keldik. Hozir ish qilib eson omon borib kelaylik. Adasir. Qoch, qoch tur. Qoch. Aha. Bismillahirrohmanirrohim. Ana, biz chiqdik. Ferrari. Joylashdik endi. Ketamiz. Ferrari ko'rdim. Qizil Ferrari. Aha, bitta Ferrari la ko'p ekan. Ammo qizil Ferrari ko'rdim. Xo'sh, shunday gaplar.
Ketdik ana. Let's go. Bo'lam bu yoqqa. Let's go. Faqat sekin, bolam. Pişir verelim, o kesin pişir verelim. Oho. Zor. Rahmat. Ben turu sokup ekleyen çok ağır öyle mi? Ula hasat pişerken şuna kalır. Ana pasangi ver attılar. Kara. Bot. Kara limon su vererken. Limon like? Limon, no. Yaşar? Aha. Sol kere. Tabiri. Bu arada. Al po pasangi. Şimdi. Thank you. Rahmat. Ana. Sırma? Yes. Thank you. 30. Şeyh kim var? Ne kazandın? Barchin oyna qarshi oldi. Akko bo'ldi chariga. Acha, mana qarang. Acha, yebil esak bu yebil bo'ldi chariga. Shahzoda va malika. Ana bo'lsa. Rahmat. Come on.
Alloh. Adasi yashmiz. Yana bir bor hammaga xayrli kech va bizaga mana bunday chiroyli joylarga bizani nima deydi jo'natib yuborgan ajoyib turga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Men turimizni belgilab qo'yaman bizani jo'natgan insonlarning turini va albatta skidkalar mavjud bo'ladi. Bemalol sizlar ham mana shunday joylarga kelib dam olishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta biz juda ham xursandmiz. Bugun kayfiyatimiz a'lo darajada. Chunki mana shu bizani turimiz, bizga kelgan turimiz juda ham yaxshi insonlar ekan va kayfiyatimizga yanada kayfiyat qo'shganingiz uchun sizlarga katta rahmat aytaman va bugun juda ham chiroyli konsert dasturi bo'lyapti mana bu yerda va safarida va belgilab qo'yaman albatta turimizni mana shu turga kirib bemalol skidkada Dubayga tashrif buyurishingiz mumkin bo'ladi. Sog' bo'linglar. Katta rahmat. Juda ham maza qildi haqiqatan ham zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas, turga gap bo'lishi mumkin emas haqiqatan ham. Adajon rahmat kattakon. Rahmat kattakon. Sog' bo'linglar. Maza qildi. Zo'r, zo'r. Rahmat. Hamma-hammaga xayrli kech, mana kuzatuvchilar. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Men sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Men har safar Dubayga kelsam, albatta mana shu safariga tashrif buyuraman. Va juda ham menga yoqadi. Bugun farzandlarimga va ukamga yoqadi degan umiddaman. Chunki ular tashrifi birinchi marta bo'lishi Dubayga va safariga. Va sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Bugun video rahmat. Qalroyli. Bu yerda juda ham ko'p narsalar yasashayotgan mana qumli jimtur bolam temitur bolam mana bunaqa ajoyib uyga olib ketsangiz bo'ladi juda ham chiroyli suvenirlar buni esa san'at asari desa ham bo'ladi chunki juda ham chiroyli yasatdingiz yaqinroqdan ko'rsatmoqchiman yaqinroqdan oling mana yaqinroqdan ko'rsatmoqchiman juda ham chiroyli mana qo'lda hammasini qo'lda qilyaptilar tushirib вообще chiroyli chotki narsa ekan mana bu yerda juda ham ko'p mana har xili bor har xili juda ham har xili bor tanlab olishingiz mumkin kichkinasi kattasi har xil nima o'zingizga yoqqanini tanlab olishingiz mumkin darhol ketayotganda biz ham olamiz albatta bolajonlar qo'y buni ana endi sizlar bilan ichkaridan burga topishman mana bolalarimiz bolalar bilan kelish oqibati mana shunaqa bo'ladi o'rtoqlar bittasini olsanglar bittasi bittasiga bittasi olaman xullas Yürü, yürü. Hop, mana, endi o'tir. Sheh Иди сюда. Ассалому алейкум. Хамма-хаммага хайрли тонг. Биз мана бугунги кунимиздан ҳам бошлаб юбордик. Аллоҳга беҳисоб шукрлар бўлсин. Ва мана ҳозир энди эса завтракка йўл оламиз. Мана биз завтракка келдик. Болалар билан тушдик. Шунақа гаплар. Бугунги кунимиздан Men boshlab yubordik. Ketdik. Tashqarida ham ovqatlansa bo'ladi. Biz ichkarida ovqatlanamiz. Tashqari isishni boshlayapti, shuning uchun ichkari yaxshi. Bolalar bilan.
joylashib oldik. Kamronam ancha tushunib qoldi. Nimalar olib kelish kerak, nimalar olib kelish kerak emas. Qotta bola bo'lib qoldi o'g'lim. Kamron. Kamron. Bu nimasi bu? Bo'ldi shokolad yeyurmalaring. Yuzing bilan yebsam nima? Завтрак қалай мана енді болаланы. Яна чөмілтірген алып келеміз. Бразилия чөмілісі жақсы көрседі. Абдулла кейін азап түсіп береді. Мен ойымнан отырам. Итер ақ. Хава зор. Неге? Tush ketamiz endi. Yo'q. Adam telefonimni oling, qo'yas keda. Popo. Imron. Nima yapti? Suv neman bilan? Turing. Men ham zo'r o'ynashni bilmayman buni. Bilas. Qani, ikkinchisi uradigani yo'q bu. Bibuda bor. Bibu. Bibu. Issiq juda ham bugun. Bola oyi mana. Dey. Bola bermaydi. Oying zo'r o'ynaydi deb o'ylamadim, buni o'ynamayman bolam. Oying zo'r o'ynaydi. A-a. Mana kuch kerak deb, uni bitta qana qilish kerak, sport kerak. Aha. Yur papa. Kya ab kya bu? Abu bitta tiqavur. Qo'y suvga. Yeah, we can go from there and sit in another car, yes? Wow.
Disney, huh? You just need to wear a mask as well. Kelab, kirib bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shunaqa. Imron charchab qoldi. Bu esa yangi qurilayotgan gostinitsaligi bilan juda ham zo'r deb maqtashyapti. So'ng keyingilarda kelish. Vot akvapark vot. Yes, yes. Why not? Oy, cho'chadingizmi? Popo. Okay. Bolan qarani bolani. Sen him Mahmud da to club. Then na paisan I will take over his bag. Gullar chiroyliligina. Shimonte Daria. Cobra. Siz gullarni yaxshi ko'raman deng. Qaraylar qanday chiroyli. Keyin kelamiz akvaparkka bolam. Hozir u yerda akam bilan deylar oldilarga boramiz. Ha? Ade. Sho'rma, nima? Tushib qolganmiz, ha? Kim dengizga chiqdi-yu. Opsiz mazas kelyapti? Sho'rma. Dengizga Ha? Atir sepkanman-ku. Suvam. Ko'zman. Mana bu jigari. Nima bu? Jigari. Mana akvaparkka ham endi ko'rishga vaqtimiz bo'ldi, chunki biz bora olmagandik, akvapark ko'rgani vaqt bo'lmadi, to'g'risi. Territoriyasi kattaligi uchun o'tib-o'tga borib, o'shani o'ziga charchab qoldik, chunki to'g'risini aytsam, shu gasinsadan tashqari kim kelyapti. Nega deganda, hamma narsa mavjud o'zida. Shuchun safariga bordik, bolalar uchun boryapmiz, hammasiga o'zi. Bular ko'rishmagan, birinchi marta kelishganligi uchun boryapmiz. Bo'lmasa, mashinada men ketsam chiqmasdim tashqariga, to'g'risi. Masa qilib dam olgan bo'lardim. Endi majburmiz, bolalar ko'rishmagani uchun tashqarini chiqib oldik, er-xotin. Bu yerda delfinariyasi ham bor o'zida. Delfinga kirib, bolalar qo'yishmayapti mana. Kirib chiqamiz delfinga ham. Yana juda ham ko'p narsalar bor bitta. Mana taqib dam olishadi. Zo'r joy. O'sha ham yoqdi. O'yingohlari bor bolalar uchun. Bu tashqaridagi boyiga ko'rsatib o'tgan istoriyamdagilar, u oddiy o'yingohlari, hali ichkarisini ko'rsatmadim sizlarga. Maqbulat ko'rsatgani, uni ham ko'rsatib o'taman hali. Farzandlaringizni olib kelsanglar. Mana bu yerda ana konsertni sahnani xullas olib tashlashyapti mana. Sena buzilyapti. Yangi yildagi bu. Lekin ancha joyini buzib tashlashdi. Tez ishlashar ekan juda ham. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang. Fikr hamda mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizdan esa uzoqlashmang. Kanalimizga obuna bo'ling va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosishni esdan chiqarmang. Fikr hamda mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Kanalimizdan esa uzoqlashmang.